Biz giyohvandlikka qarshimiz. Biz sog'lom turmush tarzi tarafdorimiz. Biz og'uga qarshi birlashib katta bir kuchimiz. Birlashgan o'zar bo'lib fojiyadan ustun kelamiz azizlar. Assalomu alaykum. Efirda gap chiqdi tok shousi. Assalomu alaykum. Aynan gap chiqdi tok shouimizning shu fursatlarda bugungi mavzusini e'lon qilish fursatlariga ham yetib keldik. Azizlar, bugun taqvimda 26-iyun sanasi Butunjahon giyohvandlikka qarshi kurashish kuni. Shunday ekan, biz ham bugungi mavzuimizni aynan mana shu sanaga bag'ishladik. Demak, mavzuimiz giyohvandlikka qarshi kurashish barchamizning burchimizdir deya nomlanadi. Assalomu alaykum barcha ekspertlarimizga. Xush kelibsiz deymiz. Demak, bugun asr vabosi deya e'tirof etilgan va afsuski ko'plab oilalarning parokand bo'lishiga, bolalarning yetim qolishiga sabab bo'layotgan giyohvandlik haqida bugun fikrlashamiz, Boburxo'ja. Demak, aynan mavzu borasida studiyamizga yig'ilgan har bir mehmonimizning aytadigan fikrlari bor va shu fursatlarda birin-ketin barcha fikrlarga quloq tutamiz. Albatta. Olim aka, xush ko'rdik sizni. Rahmat. So'z navbatini sizga bersak, marhamat. Avvalambor taklif etganingiz uchun rahmat. Bu minnatdormiz. Juda hozirgi eng zarur mavzu. Mana shu qizlarimizni yuvib tarab 18 yoshgacha turmushga berishdi. Va turmushga berayotganimizda hozirgi holat bola yo narkoman bo'ladi, yo o'sha giyohvandlikka anaqa bo'ladi. Yana u qizni nobat qilib, bola chaqalik qilib tashab, yana boshqasiga uylanib, yana boshqasini juvarib qo'yapti. Shu uchun bu giyohvandlikka qattiq kurashimiz kerak. Bu kurashimiz deganimiz quruq gap emas. Aholi, mahalla komitet raislari, deputatlar, yoni qo'shnilar hammasidan zirek bo'lish kerak. Mana oldin bizga choyxonadan o'tayotganimizda kim bu o'g'lisan degan gapni o'zi shu salom bermay, yo nojiya bir harakatda bo'lsak, tarbiya beruvchi otalarimiz bor edi. Biz shulardan qo'rqardik. Nimaga uyga kelgandan keyin otamga yo onamga aytgandan keyin men gap eshitaman deb. Shuni biz qo'yib yubordik hozir. To'g'ri. Hozir bolalar otasidan qo'rqmaydigan, hayiqmaydigan bo'lib qolishgan. Albatta, otasining yonida, onasining yonida ish buyursa, telefondan chiqmaydi. Telefon orqali narkotiklar tarqatilyapti, telefon orqali shu narsaga qilishyapti-da, keyin telefonni olib qo'ysa, dazi onasiga, otasiga, aka-ukasiga ham pichoq tiqilish holatlari bo'lyapti. Bu narkotik zavisimligini birinchi anaqasi. Agar mashina bo'yicha agar psixolog, narkologlar gapirsa, odamni yuz ko'rinishidan, yurish-turishidan uni asabiylashishidan bilishimiz mumkin. Bunga juda katta tajriba kerak emas. Odamni yurish-turishi o'zgaradi. Muomala madaniyatida yo ona yo ota aka-uka bitta murojaat qilsa, ona yo o'shqirib berishlar holatlari bo'ladi. Olimaga nima sabab bo'lyapti giyohvandlik qabul qilinishiga? Endi giyohvandlik anaqasiga shu ko'pchilik bekorchilikdan sportga shug'ullanishimiz kerak. Mana bizani военный подготовкаga, harbiy tayyorgarlikka berishgan, sportga, armiyaga borishdan oldin biz yugurishga qatnashganmiz, boksga qatnashganmiz, karatega qatnashganmiz. Shu o'zbek o'g'loni turib berishi uchun vatanparvarlikka. Biz ota-onalardan qo'rqmay qoldik. Qo'ni qo'shnidan uyalmay qoldik. Mahalla ko'y bittasi tarbiya bersa, nojoy yurmagin, seni yurishing noto'g'ri, sen mana bu narsaga shug'ullanmoqsan, azgina narkotik shug'ullanmoqsan desa, sizning nima ishingiz bor? Siz dazi otasiga, onasiga mahallaga shunaqa gapiryapti. Ota-onadan, mahalladan qo'rqmasligiga asosiy sabab nima bo'lishi mumkin? Ilgari aytishardi, bitta bolaga 7 ta qo'shni, 7 ta mahalla ota-ona deb. Balkim hozirgi shu yoshlarni bemalol xohlagan ishini qilishi uchun 7 ta qo'shni ota-ona, 7 ta qo'shni ularni tergab turishiga, balki befarqlik ila nazar tashlayotgan. Mana shu yerda qo'shimcha qilmoqchiman. Avvalambor, assalomu alaykum. Rahmat. Bu hozir yoshlarda, ayniqsa hozirgi o'smir yoshlarda ayniqsa ko'p, to'g'rimi? Hozir mana maktab yoshidagi bolalarda ham uchratyapmiz. Kunda ko'zimizni oldida bo'layotgan voqealar. Bular qaysi oiladan kelib chiqqan? Nimaga bunga majbur bo'lishi? Bu majburlikdan emas. Boy xonadondan chiqqanlar, mana ota-onalar ishga ketishadi, qo'liga nima deydi, qancha pul berishidan qat'i nazar, ani ko'p pul berishadimi, kartasiga pul tashab berishadi, qo'liga nima deydi, men bu yeyishinga, noningga, choyingga deb alohida beriladigan summa yo'q-da. Ko'p pul, xohlaganicha me'yoridan oshig'i pul olishidan, ya'ni to'qchilikdan. Mahalla bilish kerak, qaysi xonadonda kim nima qilyapti, kimni bolasi qatta yuribdi. Ota-onalar bosh chiqa olmagandan keyin
bir yoqadan bosh chiqarib mana shu mahalla komitetlari qilish kerak. Men e'tiroz bildiraman, hozir ota-onalar o'zi bilmayapti-yu farzandlar qayerda yuribdi. Mahalladagi raislar mana shuni aytaman. Pulni miqdorida bermayapti-da. Ko'ryapsizmi? Yo'q, nima deydi? Yo'qchilikdan emas. Agar yo'qchilikdan chiqsa, uni yana bir narsa deyishimiz mumkin. Yo'qchilikdan qachon chiqadi? Ota-onasi ichadi, nima deydi? Hech yerda ishlamaydi yoki bo'lmasam ota-onasidan kaltak yeydigan bolalar bo'ladi. U xo qiz bola bo'lsin, xo o'g'il bola bo'lsin, ota-onasidan kaltak yeb, yomon tarbiya ko'rgan. Ota-onasi mana hozir aytib o'tdingiz, puli bo'lmasa ham uydagi muhit yaxshi emas yoki ota-onasi ajrashgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa ichib olib ota har kuni to'polon qiladigan xonadondagi farzandlarda mana shu har ikkida bir uchrayotgan bolalar mana shu narkotik iste'mol qilayotgan yoki bo'lmasa mana bu davolanadi-ku mana klinikasi bor bularni o'zi. Bular ruhiy xasta bilan nima deydi? Bir xil xasta. Bular ham xasta hisoblanadi. Ruhiy xasta insonlar bilan bir xil. Negaki bular irodasi yo'q. Irodasi yo'q insonlargina mana shu psixotrop moddalar bilan o'zini yengadi, uyidagi mana shu to'polon janjallardan qochish uchun ozgina o'ylaydiki, o'zimni hozir chalg'ataman deb o'yladi. Lekin bilmaydiki, mana shu narsaga kirib qolib, keyin bunga davo yo'qligini. Lekin agar irodasini kuchli qilib mana shu psixologlarga borib, gaplashib, psixologlarning roli juda ham katta mana shu yerda. Yo'q, sen ota-onangga dalda bo'lgin, otang esa yonida bo'lgin, suyanchiq bo'lgin, onangga yordamchi bo'lgin degan so'zlari bor-da. Sen kuchli insonsan, sen hali vatanimizga yaxshi narsalar keltirishing mumkin. Kim berish kerak shu daldani? Sportsmen bo'l. Agar ota-onalar bu maslahatni bera olmasa, albatta bera olmaydi, chunki nosog'lom muhit oilada. Kim berish mumkin? Nosog'lom muhit bo'lgandan keyin psixologga borish kerak. Endi ular borishmaydi de. Mana shu yerda psixologga juda ham bir nima deydi? Katta yordami tegadi. Psixologga borganlar mana juda ko'pini bilaman. Mana hozir bular bilan gaplashib o'tirdik. Juda ko'p odamlar kelib murojaat qilishadi. Davolanib ketganlar ham bor. Yosh kattalarda ham boshlanishda ham. Psixologlarning yoniga borib, ota-onasiga quloq solmagan, mana shunday yomon illatga qadam qo'ygan insonlar psixologga quloq solisharmikan? Oramizda psixologlar aynan mana shu kasallikka duchor bo'lganlar bilan ishlaganlar bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rdik ko'rsatuvimizda. Rahmat. Birinchi savol uchun. Bolani puli yo'q, oldingizga keldi kimningdir tavsiyalari bilan va hozir ijtimoiy tarmoqlarda psixologlarning statusi birmuncha yuqorilagan. Deylik, bolajon keldi oldingizda, oldingizga yonida puli yo'q. Siz uni qabul qilasizmi? Birinchi savol. Avvalambor yordam berishga harakat qilaman. Men eshitaman u bolani. Eshitib, ota-onasi bilan qanaqa muomala qiladi? Ota-onasi qanaqa muomala qiladi ularga, bolaga? Shuni fikrisini, oila muhitini so'rab surishtiraman. Qanaqa yordam beraman, harakat qilaman yordam berishga. Bularda lekin shu orqali shu muammo hal bo'ladimi sizningcha? So'zlashuv orqali bo'ladi. Chunki bular anaqa davolangan o'sha yonimga murojaat bilan kelgan ko'pchiligi kelib qaytib yana rahmat aytib ketishgan, ko'pchiligi davolab bo'ladi bu. Endi giyohvandlikka kirib qolgan ko'chasi har xil o'tdi vaziyatlarda. Qarang, mana rahmat aytib ketishgan deb aytyapsiz. Aynan ushbu rahmat aytgungacha bo'ladigan vaqt qancha, necha kunni, necha oyni tashkil etadi? Uni lekin ancha bu anaqa yillab davolanish ham mumkin. Yillab kelish kerak-da. Chunki psixologga bitta savolim bor. Bu hamma uchun kerak. Kimdadir 6 oy. Juda iqtidorli bolalar, qo'lidan ko'p ish keladigan, o'qigan, olim ma'lumotli bolalar ham shu narsaga o'ralashib qolyapti. Nimaga? Yonidagi o'rtog'ini o'sha tegirmatgani. Puldor bo'lishi mumkin, biznesmen bo'lishi mumkin. Shu narsaga qo'shilib qolib, xuddi oilaviy muhitdan kelib ham xuddi shu narsaga o'tirib qolayotgan bolalarimiz bor. Lekin bitta narsani aytardikki, bolalarni mana misol, mana otasi qolganman, 6 ta bolamdan qolganimizda onam rahmatli aden mani padaringga nag'lat degan narsani olib kelmagin degani qulog'imizga qo'rg'oshdek quygani uchun onamni o'rniga kechqurun qorovulchilik qilardim, uborchilik qilardim, stansiya kadraga 200 tonnalab shakarlagalar shakarlab turardim, shipirlab turardimda ham qorovulchilik ham pol yuvardim, ham 3 ta joyda ishlab 6 ta bola yetim qolganmiz, bittamiz narkoman bo'lmadik. Necha yoshda edingiz o'shanda, olma aka? O'sha paytda 5-chi sinfda o'qirdim. Va hozir bola ish qilishni xohlashmaydi. Endi shuni yoshligidan o'rgatishga. Yoshligidan men ayron sotganman. U aybi yo'q. Qattiq sotsam 20 ting, 20 tingdan 2 so'm olib kelardim. Bir kun 4 so'm olib kelsam,
oğlum kolini koy çapaman dediler. Sen oğulluğu kıldım, özdesini kaytarmadım. Yok, onacan. Ötte sığda simen çürüvat geldi, şipir çürüvat geldi. Katık içsem salkıyor. Ayran kıp op giden, ana rayhanlarını kılıp, üyelmezden rayhan satıp, rayhanlı ayran satıp, ona mı özümüzü boy kıyamız. Lekin boyların eşkin tekide ötüp getirdiğimizde, bize yığla ötüp getirdik. Mal bakardık, kurt bakardık, pille bakardık. Fakat mihnetten. Olamaka uzr gapingizni bo'laman. Xuddi sizni hayotingiz singari o'tmishi o'tgan insonlar men qiynalganman. Mana shu qiyinchiliklar orqasidan oyoqqa turdim. Farzandlarim shu qiyinchiliklarni ko'rmasin deya yegani oldinda, yemagani ortida bo'ladi va shuni natijasida ham qiyinchilik ko'rgan ota-onalarni farzandlari mana shunday yomon illatlarga kirib qolmayaptimi ekan? Men bitta narsa aytmoqchi edim. Yaqinda bo'layotgan voqea, ismlarini aytmayman. Sport ustasi, O'zbekistonda taniqli bir odam oshqozon kasalligi bilan murojaat qilgan edi-da. Keyin o'qildik, endi men yaqindan bilganlar biladi. Baribir davolamagan qo'ymayman-da. Qanday bo'lmasin, o'sha kasalligidan chiqarib olishga harakat qilaman. Rosa qiynalganman. UZD qildik, jigar yaxshi emas, hamma joyini tekshiryapmiz, davolayapmiz, kerakli bo'lgan muolajalar qilyapmiz. Keyin xotinidan SMS keldi menga. Zulfuzar, rosa rahimim kelib ketdi sizga deydi-da. Rosa harakat qilyapsiz, boshqa qilyapsiz. Bitta narsa aytmoqchiman, iltimos sir bo'lib qolsin deb SMS yozibdilar. Qarasam, aytadilarki, erim nasha chekadi. Nasha chekadi, qurib ketgan. Og'irlik vazni masalan 65 kilo, 70 kilo bo'ladigan bo'lsa, 42 kilo vazn bilan kelgan menga. Qurib ketgan. Organizmni butun o'sha nashada quritib tamam adayı tamam qilgan. Jigar o'sha asid, qornida suv yig'ilishlari, o'sha organizm oshqozon onkologik kasalligi diagnoz qo'yishgan. Qisqasi olamdan o'tdilar odam. Bo'lmadi, albatta. Bo'lmadi. Menga o'sha olamdan o'tish, men davolanish jarayonida 6 oy yashadilar. 3 oyga bormaydi degandan keyin afsusdaman demoqchimanki, yoshlarimizdan, ota-onalarimizdan iltimos qilamanki, bular el tanigan katta sportsmen, ya'ni dunyoga tanitgan sportimizni ustasi edilar. Shu narsa bilan olamdan o'tdilar. Men o'zim ham daj bir oy o'zimga kela olmay shu narsani o'ylab yurdim-da, qanday qilsam yordam qilaman? Qanday qilsam yordam qilaman? Hattoki masalan, shogirdlar kelishgan, Zulfiyor opa necha ming dollar ketadi, balkim jigarni almashtirish kerakdir, Hindistonga borish kerakdir. Har xil yo'llarni qilganmiz, befoyda bo'ladi ba'zan. Endi buni etaplari bor. Giyohvandlikning etaplari bor. Masalan, birinchi etap, ikkinchi etap, uchinchi etap, zaharlanish, toksinlar organizmda nima deydi, qonga so'rilish vaqtlari. O'shanda ma'lum vaqtda bilib qolib turib, o'shanga chora ko'riladigan bo'lsa, xudo xolasa, albatta siz erishib o'sha narsadan chiqib ketasiz. Agar uni boyaga aytganimizdek kechikib qoladigan bo'lsak, na psixolog, na shifokorlar hech qachon, menimcha o'ylayman. Mana hozir Zarafa aytib o'tganlardek, sport bilan shug'ullangan insonni chiniqqan, zabardast, baquvvat bo'lgan insonni sindirgan bu illat boshqa insonni bir deganda o'z domiga torta olishi kerak. Sani toksinlar bilan bog'liqligini men meditsina sohasida va bo'lgan amallarni tahlili emas, oldini olish uchun nimalarga e'tibor qaratishimiz haqida qisqa to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchi bo'lib buni omillari bor-da. Bu sotsial omillar ham shu o'ringa kiradi. Bular nima? Oiladagi muhit. Oilada hattoki juda ham chiroyli farzandlarini dam olishlarga olib chiqadigan ota-onalar ham oldin hozir bular kamaydi ichkilik yoki nimanidir qilishsa, bolalar shu narsadan o'rnak oladilar. Chunki o'sha narsani yaxshi deb o'ylaydilar. Chunki sevib bir nimani qilsa, hattoki biz shifokor bizga juda ham ko'p insonlar keladi, hattoki turmush o'rtog'i bilan kelganda ham juda e'tibor berganmanki, ko'rgan narsasidan o'ziga inson baribir oladi avtomatikki. Endi bu yerda nima uchun davolash kech biz uchun? Har bir narsani ham davolash baribir kechiktirilgan hisoblanadi. Birinchi bo'lib organizmga narkotik kiradimi, hattoki mana ichimlik kiradimi, bular qonni suyultirib uni tarkibini o'zgartiradi. Tarkib o'zgargandan keyin organizmni unga o'rganuvchanligi hosil bo'ladi. Ya'ni endi biz masalan oddiy bir nima deydi, birorta yog' bilan suvda aralashtirganimizda bir-biriga nima deydi, birikib keta olmaydi. Lekin siz suvga namokob suv qo'shsangiz, u o'zini o'zgartiradi tarkibini va siz hech qachon u suvga qanchalik narsa qo'shmang, o'zini asl tarkibini ola olmaysiz. Chunki siz giyohvandlar bilan muloqotda bo'lganmisiz, davolaganmisiz ularni? Albatta, o'sha uchun aytmoqchimanki, psixologga qachon boradi u? Qachonki bu yo'lga kirgan inson ota-onani nima
nimadi tarbiyasini olmagan mahallada yoki o'z atrofidagilarni oldida buni qilmagan inson o'z oyog'i bilan boradi deb o'ylaysizmi? Yo'q, bormaydi. Men bu narsaga juda yugurganman. Hattoki yaqinlarimiz mana shifokorman, keling yuring, olib borgan bizga yana shunga kirgan ko'proq oshqozon ichak onkologiyasi kelib chiqyapti va shundan insonlar nobud bo'lishyapti. Nima uchun? Mana masalan, hattoki yadrogenli faktor deymiz, bu tabletkalar iste'mol qilish, bir xil kasallikka nisbatan beradigan tabletkalarimiz ham hech qachon yadrogen faktorlar, ya'ni o'sha ichadigan psixotropni narsalardan, masalan, tinchlantiruvchi beramiz yoki o'sha mana ruhiy kasalliklarga qanaqadir tabletkalar buyuramiz, bular ham albatta privikaniyaga olib keladi va insonning ruhiyatini albatta o'zgartiradi. Ya'ni bular masalan ertaga nima deydi, hatto mana homilador ayollarda yoki ularni turmush o'rtoqlaridan masalan kimdir nimadir bo'lsa yashirin. Shifokorda bitta grafa bor-da, bitta to'ldiramiz. Vredni privichki, ya'ni zararli odatlar. Hech kim aytmaydiki o'zini odatini, chunki biz so'rab olamiz, chunki bilamiz-ku, ichish bormisa, ha odatdagidek deyshadi. Lekin bitta narsa bor deb o'tdi. Shifokorlar hech narsani tahlil qilmaydi. Bu ko'rsatuvdan foydalanib aytmoqchimanki, siz shifokorga ayting, hamma narsangizni ayting. Shifokor sizni nima sir saqlanadi birinchidan. Ikkinchidan shifokor sizga yaqindan yordam bera oladi. Masalan, insonda 7ta gen avtomatikski o'tadi. Undan ortiq 100tasi o'tishi mumkin ota-onadan. Lekin 7ta gen albatta takrorlanib o'tadigan bo'lsa, kim ularga kafolat beradiki, mana shu genlar o'tmaydi va bunda mana insonlarda nima bo'ladi bunda? Kelajakdagisini aytsak, yoshlarimizga buni singdirsak tushunadilar. Masalan, men tushuntiraman, tushunib juda aqlli bo'lib ketdim. Mana hozirgi kunda katta-katta narsalar qilib insonlarga yordam beradigan insonlar paydo bo'lgan deb. Chunki miyaga shu holatda sekinlashuv paydo bo'ladi. Anvar aka, siz bevosita mana shunday insonlarni ko'rgansiz, jinoyatchilarni ushlagansiz, mana giyohvandlik ortidan o'sha tabletkalarni oldini olishini o'ylashimiz kerak. Oldin eski vaqtlarda bizlar ishlaganmiz, yurganmiz. Unaqa tabletkalar bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Hozir mana kuni kecha Yunusobodda mendan afg'on qilib o'tib ketdimi, syomkadan kelayotgan vaqtimda. O'tib ketib, borib bordyorni urib, mayli bordyorni urib o'zi o'lsa mayli. Qolgan mashinada 4 kishi joyida o'ldi. Borib yordam qildik-da, u hech narsani bilmaydi. Chunki tabletkani ta'sirida. Ha, yosh bola. Boya akam aytganda uni bir so'raydigan odam yo'qmi? 3ta bola hech narsani bilmaydi. Men o'zim gaylar bilan gaylar kelguncha o'zim nima qilib oldim-da, chiqazib oldim bu yoqqa. Yordam qilayman ishlasam bo'lmaydi. Va muxlislarimiz uchun eslatib o'tmoqchiman, Anvar aka iste'fodagi polkovniklar, shuning uchun katta tajribaga egalar, shuning uchun sizga so'z navbatini bergandim. Nimalar deya olasiz? Umuman olganda giyohvandlar tuzaladimi? Ko'z o'ngingizda odam bo'lib ketganlari bo'lganmi, Anvar aka? Endi qarang, giyohvandda boshdan odamni ma'lum bo'ladi-ku, u ruj o'tirgan bo'lsa, uni davolab bo'lmaydi. Bo'lmaydi. U boyaga opam aytganda u oxir o'lim bilan tugaydi. Chunki u davolaydigan jarayoni bor, davolamaydigan jarayoni bor. Bosqichlari bor. Bosqichma-bosqich ketadi o'shanisi. O'shaning uchun biz mana bu yerda bir-birimizdan tortishmasimiz kerak. Mana narkolog opamiz o'tiribdi, bizdan ko'ra ko'proq. Har kuni narkologiyaga oboradi. Oborgandan keyin u narkotik iste'mol qilgan bo'lsa, u bir haftadan keyin chiqadi. Agar to'g'ri bo'lsa aytsin. Endi qanaqa organizm qay miqdorda iste'mol qilganiga qarabdi, hafta, sutkasi. Bizda shunaqa narsa aytamiz, hozir gapligi to'g'ri, chunki psixologlarning ham o'rni hozirgi kunda juda yuqori bizda narkologiyada. Hozir ruhiy salomatlik markaziga aylantiradi. 1-iyundan boshlab qarorga asoslar saqlash tizimida o'sha butun o'sha ruhiy kasalliklar bormi, narkologik kasalliklar hammasi ruhiy salomatlik markazi orqali birlashilib, shu odam aholiga yanada tizimni yangilab, yanada yordam berish holatlariga olib borishyapti. Bizi narkom shu giyohvand vositalarni iste'mol qilgan bemorlarimizni psixologlarga tayyorlab berishimiz kerak, narkologlarimiz. Chunki agar ular eshitmaydi, agar giyohvand vositasi iste'mol qilgan mast holatdagi odamga siz psixologik ravishda dars yoki motivatsiya qila olmaysiz. Qachonki narkologlar o'z holatiga to'g'rilab bersagina, psixologlar a'lo darajada qilib berishadi. Faqat unda emas. Biz aytamizki, oila a'zolarini ham olib kelish kerak. Chunki uni davolab chiqarib, to'liq ravishda chiroyli qilib jamiyatga chiqarib berish uchun o'sha psixoterapevtlarimiz
Oyla azaları ne yapacak kırışkiri? Kimde mammamızı şu bile bir geliydi. Mesela ayrım yigitlerimiz otonası bile mammalı buladı. Bir gün bitti giyokumatımız geldi. Uzunu yakın tuğuşkeni kuzunun yanıda nabut bugeni. Yaşlıkta şu nabut bugen halatı yılla ötkenden ki. Bolalik travması kalıp gitken. Travması yılla ötkenden ki. Şu giyokumatlı keserliğe ki rücu koyuşuna sebep bugen. Ya bu içkilik ki sebep bugen. Aile sakınak aman. Aile bir şerait kan dedi o şey gitme. Aile bir şeraitı. Yaxshi bo'lgan taqdirda ham yoshligida olgan travmalar shu nima deydi hayotiy travmalar tanadagi emas o'shani orqali sekin-astalik qaysi bir tabiiylikni keltirib chiqarish boshlaydi. Sayroxon yana bir savol hozirgi kunda mana dispanserga tashrif buyurayotgan kelayotgan bemorlar ko'proq mana shu giyohvandlikni qaysi turini iste'mol qilib murojaatlar bo'layapti qaysi turiga ko'proq talab hozir katta. Ko'proq tabletka deymiz. Tabletkalarni masalan aptekalarda retlar qilib yopishga harakat qilgan taqdirda ham hozir masalan boshqa bir giyohvand vosita kukun holatdagi giyohvand kristal deyishadi. Boshqa bir turdagi laboratoriya ximiyaviy sun'iy ravishda sintetik ravishda tayyorlanib qo'l bola usulida ham iste'mol qilishga harakat qilyapti. Bolalar masalan onlayn tarzda bu narsani iste'mol qilib yo bo'lmasa zakladchiklar orqali mahallalarga borib targ'ibot ishlarini olib borsak, giyohvandlik bo'yicha ozgina suhbat olib boramiz. Mahallaga gapirsak, sizlar deydi, mashhur deydi, mahallada deydi, bir ikkita bolalar begona bolalar paydo bo'lib qoldi. Oxirgi paytda mahalla chetlarida ko'mib ketishga harakat qiladi. Yaqinda bitta mahallaga borsam, ichki ishlar noziri ancha miqdorda giyohvand vositasini ko'mib ketgan joyidan topib olgan. Bir necha marta bunaqa holatdagi bolalarni ushlayapmiz. Mahalla ayniqsa chet-chet tumanlarda, Toshkent shahri o'zida chet-chet joylarda joylashgan bolalar o'sha chet joylarga borishadi, ushatiladi, kuvlab, mahalla atroflarida tashib ketgan joylarni qidirishga harakat qiladi. Ayanchlik uyda saqlashmayapti. Biz o'ylaymiz faqat yigitlarimiz devomizda-da, lekin ayrim hozir shu savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Qizlarimiz ham bor ekan-da. Lekin statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, hozirgi paytda bolalarga qaraganda qizlar aynan 3 marta mashinalar bilan aylanadi, joylarni topmaguncha qulashadi. Turibdi. O'sha tabletka. U qayerdan olyapti o'sha tabletka? O'sha aptekada sotilyapti. Anvar aka, keling bir so'rab ko'ramiz. Mana bojxonadan kelganlar, mutaxassis Ma'rufbek, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Qancha miqdor kirib kelyapti mamlakatimizga va ushlanayotgan miqdor haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat. Aynan shu giyohvandlik vositalariga, shu kontrabanda predmetlariga qarshi kurash borasida shu bojxona organlari tomonidan boshoq muvozi qiluvchi organlar bilan tizimli ravishda tadbirlar amalga oshirilyapti. Buni ommaviy axborot vositalarida ham boshqa rasmiy sahifalarimizda ham muntazam ravishda berib borilyapti. Bugungi kunda aytadigan bo'lsam, men o'tgan yil 2022 yil va joriy yilda o'tgan davrida aynan shu bojxona organlari tomonidan 1 tonnaga yaqin giyohvandlik vositalari o'sha noqonuniy muomalasi bartaraf qilinyapti 1 tonnaga yaqin. Va undan tashqari 1 tonnaga. Bundan tashqari yana hozirgi aytib o'tganlarda psixotrop moddalar, kuchli ta'sir qiluvchi vositalar va tabletka shaklidagi nomini aytishimiz mumkin, tramadol tabletkalari ham bu ham bir 400 ming. Ma'ruf aka, tramadol bu narkotikmi yoki o'sha sintetik moddami? Bu tramadol tabletka. Shu oddiy shu har doim ichadigan dorilarga o'xshagan tabletka, dori ko'rinishida, shaklida, faqat uni o'sha narkotik moddalari bo'lganligi uchun tarkibida maxsus ruxsat, maxsus ruhiy xastalarni dorisi bu. Maxsus ruxsat asosida foydalanish kerak, maxsus tartibi bor, sotish kerak, boshqa masala. Shunda giyohvandlarni oldirgacha yotgan chog'larda shu darajada yo'llarni izlab topishadiki, anor suvini olib kirilayotganda xuddi o'sha suvga o'xshatib olib kirgan. To'g'ri, ushlangan. Yordamida olib kirilyapti mamlakatimizga. Ya'ni urinishlar bo'lyapti, hozir Ma'rufbek bizga aytib o'tadilar, ularda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, bu ham albatta shu televideniyalar orqali ko'rgan bo'lsangiz kerak, shu uchun ta'kidlab o'tyapsiz. Aynan shu 18 tonna anor sharbati. Diqqat qilamiz, eshitinglar, qanchalik ayyorona usul. 18 tonna anor sharbati kelyapti boshqa mamlakatdan, yurtimizdagi tadbirkor tomonidan olib kelinyapti. Uni tarkibiga qaralsa, bir qarashda qadoqlangan, maxsus haligi o'sha hamma belgilari mavjud bo'lgan qadoqlangan sharbat.
farklılaş bir karşıda imkansız. Fakat bizde şu hadımlarımızın zirakligi, hadımlarımızın uzak yıllık tecrübesi, neticesi. Bunlar ise anıqlanıp da Allah'ın da bizde teknik vasıtalarımız var. Şu narkotestir deydi, şu ekspres test neticesi de. Aynen kanaka vasıta varlığını, kanaka tarkibliği geldiğini mağlup kıladı narkotik vasıtasını. Ve şunda 103 kilogram metamfetamin namlı sintetik yağmant vasıtası. Hazır narkotikimizde takitle bittiler, bu küçülü. Şey tasarruflar degan giyohvand vositalari turkumiga kiradi. Shunaqangi holat aniqlanyapti buni va ekspertiza natijasi ham aynan shu tasdiqlanyapti. Endi bir Ma'rufbek shunaqa bir ayyorona usul bundan bir necha yillar avval kashf etilgan bunday insonlar tomonidan, ya'ni giyohvandlik moddasini kerakli o'sha paketga deymizmi o'rab yutish. Yutilgan holatdagisini qanday aniqlab olasizlar? Bunaqa holatlarga ham bizda juda ko'plab misollar bor. Boshqa organlarda va so'nggi 5-6 yil ichida juda zamonaviy texnologiyalar ko'p tatbiq qilindi. Xorij tajribalari o'rgangan holda juda katta mablag'lar sarflanish natijasida texnologiyalar joriy qilindi. Bizda inspeksion ko'rik majmualarimiz bor. Inspeksion ko'rik majmualarida hozir bir boshdan aytadigan bo'lsam sizga vagon va xalq tilida tushunarli qilib aytadigan bo'lsak fura. 40 tonnalik katta juda furalarni ham to'liqligicha inspeksion ko'rikdan o'tkazish mumkin va o'shani qaysi qismida qanaqangi zichlikdagi modda borligini aniqlash imkoniyati bor. Bunda 230 kg geroin aniqlandi o'tgan yili inspeksion ko'rik majmuasi yordamida Oybek chegara boshqona postida. Yana aytishimiz mumkin, aynan siz savolingizga qaytadigan bo'lsak, bizda body skanerlar bor. Body skaner aynan inson tanasini skaner qiladi. Inson tanasini skanerlovchi uskuna, bu insonga hech qanaqa zarari yo'q, lekin o'shani ichida qanaqangi predmetlar, boshqa narsalar borligini ko'rsatadi. Aynan shu body skanerlarni o'rnatishimiz natijasida juda ko'plab holatlar aniqlandi. Yurtimiz orqali, yurtimizga kirib kelayotgan va yurtimiz orqali tranzit o'tishga harakat qilgan urinishda bo'lgan qo'shni mamlakat fuqarolari aniqlandi va bitta holatda deyarli 1 kilogrammgacha narkotik vositalarni o'sha maxsus shaklga keltirilgan holatda yutgan holatlar aniq. Ayollarmi, erkaklarmi ko'proq jabrlangan? Erkaklar bor. Erkaklar. Shu yerda mana boshlovchilarda mana siz gapingizga qo'shilaman. Mana buni kirgizayotganlarga qattiq chorani ko'rishimiz kerak. Bu agar moddalar shu tabletkalar kiryaptimi, naberonniy bo'lib kirish kerak. Bu chegara qo'shinidan va har bitta o'sha kasalni elektron tarzda hozir kiritildi, to'g'rimi? Kasalga. Bu o'zi og'ir kasallar uchun ishlatiladigan, lekin buni hozir bolalarimiz, yoshlarimiz buzilib ketyapti. Yosh qizlar nima qilayotganini bilmayapti. Yo ko'chada yechim qilyapti, yo bo'lmasa bir xunuk narsalarni qilyapti. O'zbek millatimizni, bu mentalitetimizni juda bu uyaltiryapti. Shuning uchun biz qattiq chora ko'rishimiz kerak. Olib kiryotganlarga ham sotayotganlarga ham o'sha texnika rivojlanibdi, shunaqa yaxshi tekshiruvlar bo'layotgan ekan, shuni foydasi bo'lib sal kamaydimi, lekin kamaymayaptimi yoki bo'lmasa mana 1 tonnadan ortiq ushlandi deyapti. Yo'q, to'g'ri e'tirof qilyapsiz. Mana kamaydimi o'shalar nima qilingandan buyon foydasi bo'ldimi? Bozorning qonuniyati bor-da, talab va taklif. Biz to'g'ri yo'nalishdan borishimiz kerak. Xo'p, narkotik vositalariga kirib kelishiga qarshi kurash bevosita bizning vazifamiz. Bu yo'nalishda biz har doim ishlayapmiz, o'z ustimizda va tizimni rivojlantirib boryapmiz. Bunga umuman shak shubha bo'lish mumkin emas. Yana ikkinchi tomondan biz ham shu jamiyat a'zosimiz. Shu jamiyat a'zosimiz va aynan shu tizim xodimlariga ham aynan fuqarolarimiz yaqindan yordam berish kerak. Aynan shu giyohvand vositasini tashiyotgan ham o'zimizning fuqarolarimiz. Uni iste'mol qilayotgan ham o'zimizning fuqarolarimizda. Birinchi navbatda biz hammani tarbiyalashimiz kerak bo'ladi. Eng avvalambor odam o'zini istak xohishi, o'zida istak, o'zida xohish tug'ilmasa, bu narsani borib sotib olmaydi, o'zi qidirmaydi. Yo'q joyda, mana masalan, biz hozir qidirib topamiz desak, biz topa olmaymiz, biz bilmaymiz. Lekin shunga uje o'rganib, shunga uje o'tirib qolgan insonlar, mana mana shu giyohvandlar topib boradi, kim sotyapti, qatta bo'yapti, hammasini biladi, kimdan olish kerak. O'shaning uchun men aytamanki, insonni o'zida, yana oilaviy sharoitga qaytib kelamiz. Oilaviy muhitni hamma, masalan, otam nima qilyapti, qatta nima qilyapti, farzandim nima qilyapti degan narsa bo'lish kerak. Oila jambul jamligi, oila bitta joyda bo'lsa,
nima deydi, ota-onani tarbiyasi yaxshi bo'lsa, bolalar bilan farzandlari bilan tarbiyali sohada bir gaplashilsa, bu narsalar bo'lmaydi. Mana hozirgina olim aka aytib o'tdilar. Demar, iltimos, mana shunday giyohvand moddalarni ko'mib ketayotgan, qayergadir tashlab ketayotgan insonlarni baribir kimdir ko'rishi mumkin. Lekin o'zi ko'rgandek, u blogerlik yo'nalishida ijod qilmas yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlarda videolarini joylash imkoni unda yo'qdir. Mana shunday vaziyatlarda blogerlarga murojaatlar, takliflar tushyaptimi? Demak, blogerlar labbay deyishadimi yo'q, hadik bo'ladimi? Assaki, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Va alaykum assalom. Ayni bizlar yo'nalishimiz u ko'rgan masalani. Chiroyligini hech kim xato qilmayapti. Satirada endi bizlarniki shu. Satira kulgi orqali. Balkim sizning yo'nalishingizga, sizning yo'nalishingizda ichkiliklar uchrab turadi. Yo'nalishingizga mosmasib sizga murojaat qilishmas. Ya'ni to'g'ri, mana to'g'ri haqiqatan ham hozir o'sha yoshlarimiz ko'proq mana shunaqa bir har xil o'sha parashok mana shu tabletkalarga o'tirib qolgan, ko'pchilik o'rganib qolgan. Va biz hozir osongina gapirishimiz kerak emas, chunki ertaga bizni o'zimizni farzandlarimiz. Mana shunaqa narsa bor-da. Qilmaydimikan? Inson kimdir aytgan ekan-da, hozir aniq eslamayman. Inson zoti shunaqa ekanki, nimani taqiqlab qo'ysangiz, o'shanga qiziqar ekan-da. O'shanga qiziqib ko'rar ekan, qani nima ekan o'zi bu? Taqiqlangan meva totli bo'ladi deyshadi-yu. Shuning bor sinovli dunyo. Jannatdan shuni yemagin degan narsani yeb ko'rish. Sizga taklif bor edi-da. Da, jannatda mana shunaqa bo'lgan-ku. Taklif bo'ldi. Qarayinda blogger sizni xalq sevadi-da. Siz bir qanaqadi oddiy xalq tilida gapirasiz-da. Shuni narkotik bo'yicha shunga mashna qilib bir chiroyligina qilib ota-onalarni o'g'li kelsa qattan pul topib kelyapti. Shuni bir chiroyli qilib chiqarish. Yo bo'lmasa o'g'li otasiga, onasiga murojaat qilsa, bor o'g'lim borgan, men televideniya ko'rishim kerak, men buni ko'rishim kerak degan e'tiborsi onalarni ham ko'rsatishimiz kerak. Ular ham sababdir. Bor, bor. Bunaqa ko'rsatuvlar. Olim aka aytganlarining yumor yo'nalishi bilan bu yo'ldan qaytarish iloji bormi ekan? Endi shu yumor yo'nalishida ham biz gapirganmiz. Keyin mana ichkiliklar haqida ham o'sha roliklar qilib berganmiz. Mana bu nima? Avval Ichki ishlar vazirligiga ichkilikka qarshi roliklar qilganmiz, boshqa. Endi bilasizmi? Ma'lum o'ylaymanki, ko'proq o'sha mana shu bolalarimizga ko'proq ilmni o'rgatish kerak ekan. Ilmli bo'lishiga, o'sha ilmi bor bo'lishi kerak ekan. Sababi ilmi bor odam nafsini boshqara bilar ekan-da. Yashang. Juda yaxshi fikr. Nafsidan ustun kelib olar ekan. Endi 100% emas, lekin o'sha nafsini yengib olar ekan, ha. Chunki ilmli bo'lish kerak ekan ko'proq farzandlarimiz. Rahmat aytamiz fikrlari uchun. To'ra Ahadov, marhamat, bugungi mavzu borasida sizni ham fikrlaringizga quloq tutamiz. To'raka, mana olim aka ta'kidlab o'tdilar, avvallari oilada otadan hadik bo'lardi, otadan qo'rqishardi. Ana otang kelyapti degan gaplar bo'lardi. Hozir mana shu narsa so'nib qoldi. Nima sabab bo'lyapti to'raka bunga? Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar, tomoshabinlar. Bu haq gap. Biz yoshimizda otamizdan juda qo'rqardik. Otang kelyapti desa, chuqurda cho'milayotgan bo'lsa, otang kelyapti deganda menga uyga kirib ketadi, uyquga kiradi abet paytda. Qo'rqardik. Urmaslar, so'kmaslar, bitta xumrayib qo'ysalar bo'ldi. Chuqurning 1000 tanga bo'lib ketadi. Agarda mana bir voqea bo'ldi, endi balki o'rindir. Bir qo'shnimiz to'y qildi-da, men 3-ikkinchi sinfda o'qiyman-da, sog' choy deb ozgina vino ichirib qo'ydi menga. Burnim hech sezmaydi. Bilmasa ichyordim deb birdan chuldirlab qoldim. Bir qo'shni ayol ko'rdi, "Ey, sen ichibsan-ku?" dedi. "Sen otangga aytaman," dedi. Aha. Shunaqa qo'rqdimki, bittasi aytdiki, "Yo'q, mayli, birinchiga kechiramiz, ikkinchiga ichsa topadir, otasiga o'zim aytaman," dedi. "Rahmat," dedim. Nima ish buyursa qildim o'sha to'yxonada. Aha. Suv olib kelib, suv olib. Aybingizni yuvish uchun. Yuvish uchun. Uydagilarga aytishmasin. Otamga aytmasin deb. Otangiz bilmasin. Mana shu ota o'shanda men tavba qilganman. Ming bora qaytib ichmayman degan. O'shanda sizga ish buyurgan insonlar kim edi? Ayollar edi. Ayollar, qo'shnilar. Shu darajada. Men keyin befarq bo'lmagan qo'shnilar, hozir qo'shnilar bir-biriga o'zim o'zim hayotda men endi ichsansa ichmayman deb. Otam men 94 kirib o'lib ketdilar. Amakimni qo'lda o'sganman. Amakim ham 90 kirib o'tib ketdi. Shular meni ichmaydi deb aytishadi. Ichkiligim ichishimni go'yo ichardim, to'yib qartgan hashamlar dedi. Ichmaydi deb aytishardi. To'raka, hozirgi giyohvandlar bilan qanday kurashish mumkin? Siz qanday tavsiyalar bera olasiz? To'qlikka sho'xlik.
Fakat tokulik yaşamak için. Aldığında mentalitetimizi kaytarışımız gerek. Kaytarışı gerek. Şimdi bu. Merhamet. Bizim fikirlerimizden gelmek için. Şimdi cemiyet var. Birinci aileden başlanadı. Hazır otonalarını iş kub. Hemen iş bilen bende. Farzantlarını aldı götürüp birgeleşip non işte. Yok keçki avukat birge yok. Birbirini kuzige karab mihri yok. Bugün keçkeçe nima kıldın? Ota-onani vazifesi birinci Allah'ını tanıtıp, oq qorani, harom nima, savob nima, buruni dilini ortish nima, şu narsani uydan o'rganish kerak. Ota-ona bilsa, bunu yemagin, bunu içmagin, bunu yesin harom, bunu ichkilikdan keyin nima ishda bo'lib ketmagan. Şu narsani yaxshi yomonni uyda o'rgansa, ildizi poydevori yaxshiligi bo'lsa, ko'chaga chiqib yomonga qo'shilmaydi. Maktabga ko'chaga chiqqanda ham ota-ona ogoh bo'lib, yonida sheriklari kim, oldida o'rtoqlari kim, kim bilan o'ynayapti, har bittada ota-ona ham mas'uldi. Shular katta qilayotgan farzandiga bir balog'atga yetishiga ota-ona mas'ul bo'ladi. Xudoga shukr biz ham farzandlarni katta qilib, uzatib, o'ylantirib, joy-joyiga qo'zatdik. Qutilgansiz. Allohga shukr, lekin 40 yoshimda Xudo berganim bor, hozir 15 yosh. Kattalardan qutildi. Lekin mahallani ham o'rni katta. Men o'z-o'zani Yunusobod rayonini Sharq haqiqati mahallasiga o'sha yerda yashayman, men mahalla faoliyam. O'sha yerdagi mahalla raisi ham xabar olib turadi qo'ni-qo'shnidan, "Ey uzatgan qizing tinchmi? Yig'lab kelmayaptimi? Oilasi qanaqa? Yashayotganlaring, ro'zg'oring yetarlimi, kamchiligi yo'qmi?" Be'e'tiborli emas. Mehr oqibat, qo'shnilar bir-biriga chiqib turishlar, hayit kelyapti, mana bir-biriga chiqib turishlar. Mehr oqibat, yana so'raydi, daraxtda meva o'sib tursa, o'tib ketgan yangi qo'shni kelib qoladi. Etmasa bo'lmaydi-da bu narsani. Yangi qo'shni kelganida daraxt o'sib, urishyapti shu balani. Nega meni gilozimdan olding deb? Bechira u yig'lavat etdim, "Ey ukam, bizga ko'cha kuydi, butun mahallani bolasi bizani bola. Lekin shu urushvatgan bo'lsang, qanaqa qilib sandan tarbiya oladi? Bu ko'chaga ekilgan bolalar o'tgan ketganda yesin deb. Ko'chani haqqi urushmagan. Biz shu bolalarni ota-onasimiz. Biz ko'chada o'tib ketayotgan bolalarga ham be'tibor emasmiz. Yashang Gulsara, rahmat sizga. Bizni bizani militsiya xodimi bizani tayanch punkti deydi-yu, xabar olib yurishlari, ko'chada shunaqa narsalar top ketayotganlar yo'qmi? Xabar olib turinglar. Ko'chada ninalar qolib ketayotgani yo'qmi deb tayanch punkti ishlaydiganlar o'z militsiya xodimi. Rahmat, rahmat Gulsara opa, efir vaqtlarimiz chegaralangan. Rustamxon aka, marhamat. Aynan ushbu giyohvand moddani iste'mol qilsa inson tanasiga o'ziga katta zarar yetkazgan bo'ladi. Tangri taqdim etgan bu ne'matlarga shukr keltirmasdan zarar yetkazish oqibatlari haqida aytib o'tsangiz. Xo'p, birodaron azizlar, haqiqatda gaplashayotgan gapimiz bir kulgu bilan yoki bir surishish bilan gapirilmaydigan gap emas. Nimagaki bu nafaqat bizning yurtimizda balki dunyo muammosi bu. Dunyo borasida muqoyasa qilinsa Allohga beada shukrlar bo'lsinki bizning yurtimiz ancha orqada bunda. Bunda mana organ xodimlarini, ota-onalarini ancha xizmatlari bor. Yo'lik bizda ham haqiqatda bu narsaga yoshlarning rujuq qo'yishligi ko'payib borayotganligi hammamizga ayon. Dinning ahkomi, ya'ni qonun qoidasi 5 ta narsani muhofaza qiladi. Ya'ni dinini, jonni, insonni, demak, uni aqlini, molini va naslini. Mana shu ummul haboyis bo'lgan, ya'ni yomonliklarni tug'ib beradigan bu xamr, bu giyohvand moddalar yomonlikning onasi hisoblanadi. Buni chekibdir, ichibdir, tabletka shaklidadir, iste'mol qilingandan keyin yomonlikni hammasi o'z-o'zidan kelib chiqadi. Nimaga? O'sha insonda dinni, Allohimni unutishlik, ota-onani,
insonlarning hurmati, shani, qoni hamma narsa batamom unutiladi. Demak, bu o'z-o'zidan shariat harom qilgan narsa. Hozir biz bu yerda ko'p narsaga e'tibor beryapmiz, psixolog deymiz, yana kimga obar deymiz, nima? U ikkinchi etap, u uchinchi etap. U o'sha psixologga boradigan odamingiz o'zi tayyor bo'lib, tamom bo'lib bo'lgan o'zi 70-80% tamom bo'lib bo'lgan u. Nimaga? O'shangacha uni oldini olish kerak. Demak, bir kasal bemor bo'ldi. Kasallikni kelib chiqish sababiyatini aniqlasangiz, uni kasallikda o'zini ayni paytda ro'y berib turgan narsani davolasangiz, u yana kasal bo'laveradi. Uni kelib chiqish sababiyatini davolasangiz, demakki unda nima bo'ladi? Shifo topadi. A bu yerda o'sha ota-ona mahalla kuy deysiz, o birodar, mahallani raisi bitta odam bo'lsa, yonida boring 2-3 ta odamdir, u qanaqa gasichimi 4000-3000 odamni kuzataladi. Yo'q narsa u. Shunchaki gapirilayotgan gaplaringiz u. Uni sizni giyohvand bolangizni tarbiyalashdan boshqa mingta ishi bor u mahalla raisini. Mahalla raisini bu bilan nima qilmoqchi emasman, maqtamoqchi emasman. Lekin ibtidoda, xonadonda boshlanadi bu narsa. Ota ona ham nasihatni qiladi, bu aytganlarida ishga ketar, boshqa ketar, lekin amaliyotda o'zi ichadigan odamning bolasi ichadigan bo'ladi, yoki chekadigan bo'ladi. Nima uchun mana din ahlini yoki mana organ xodimini yoki mana bu kishi mana shu narsadan nimaga chiqqan, pensiyaga chiqqan, nima uchun bu kishining bolasi bo'lmaydi? Nima uchun mana bu yerga kelgan mana deputatimizning bolasi unaqa bo'lmaydi? Demak, mana shu bolalar bee'tibor qoldimi? Allohu akbar. U tamomi. O'shanday bo'ladi. U na dinda o'ynaydi, o'ylaydi. Na qondi, na nasli nasabini hech kim. Hammasi ishdan chiqadi, tamom. Unda ichib olgandan keyin kim otasini ichib, chakib, onasini tandirga tiqqanlar bor. Haqiqat bu, to'g'rimi yo'qmi? Aka o'ziga kelgandan keyin onam qanitsa, yondirib o'ldirding-ku degan. Bo'lgan voqea bu. Insonni har qanday holatdan chiqarib yuborgan. Uni ikki dunyosi kuyib ketadi uni. Bu dunyoda 100 yil yashar, 50 yashar, 30 yil ham yashamaydi u. Insonni butun organizmini falaj qiladigan, shal qiladigan narsa u. Yomonlikni onasi u. Bundan ajdodlarimiz bizni, o'tgan bobolarimiz bir martasiga mana hozir sizlarga bitta voqeani aytib beraman, bir martasiga, bir martagina mana Urva ibn Zubayr roziyallohu anhu ni Oysha onamizni jiyanlari oyoqlariga qorason bo'ldi. Qorason kasalligi duruxtirlar bo'lsa bilmadim buni meditsina tilida nima deydi? Gangrena boshlandi. Mana songacha keldi, tabiblar ko'rdi, buni qirqib tashlamasa butun a'zoga nima qilinadi dedi. Endi tasavvur qiling, 13 asr oldin. Meditsina asboblari yo'q. Shunda u kishiga afyun bermoqchi bo'ldi. Ali shundan ketkazadigan narkoz deymizmi? Bermoqchi bo'ldi. Shuni nima qiling, og'riq sezmaysiz, bo'lmasa siz ortiqcha harakat qilib ziyon yetkazishingiz mumkin deganda yo'q dedilar. Qarang, har kuni bir bora Qur'onni o'qiydigan zot edilar. Men takbir va tahlil qilib turaman, la ilaha illalloh deb turaman, tasbih aytib turaman, bo'ldi qilib olinglar dedilar. Mana bu sonni go'shini o'sha paytidagi asbob bilan yulib olar ishladi. Oxiriga borgandan keyin o'sha suyakni qirqishdi arra bilan. Qirqishdi. Mana shu joyiga kelganda o'kishi shundan ketdi. To'xtatadigan, qonni to'xtatadigan narsa nima? Qaynab turgan qozondagi yoqqa uni oyog'ini tiqdi. Shu payt shundan ketdi. O'sha kuni Qur'on o'qish bo'lmadi. Bir boragina iste'mol qiling dedi afyunni. Afyun yo'q, bu harom qilingan shariatda deb iste'mol qilmagandi. 5 ta odamni olib keldi, oyoq-qo'lini ushlab turadi dedi. Bular nimaga kerak dedi? Oyoq-qo'lingizni bo'lmasa ziyon yetkazadi degan deb. Shuni ham ko'nmadilar. Yo'q, menga takbir va tahlilni o'zi kifoya qiladi dedi. Mana bobolarimiz. Bu iroda, bu iroda, to'g'rimi? Bu iroda bu. Ha? Bu iroda bu. Qolaversa, meni yana bitta mana bu yerda tamojni xodimlari, mana narkologlar borligi e'tibori bilan aytmoqchiman. Xo'p, shuni bitta narsaga e'tibor beraylik. Mana bular juda qattiq kurashadi, narkotikani mana kirib kelayotgan juda kamaytirgansizlar, to'g'rimi yo'qmi? Endi bular qancha mehnat qilgan bilan aptekangizni ochiqsa turibdi-ku. Mana bir vrachni aptekirdan eshitdim. Bitta mana shu yerga kelib ishlaydigan 200 ta aptekada ishlaydigan bola qamaldi dedi. 200 ta boya lirika, pirika bir nimalar sotib qamalibdi o'sha, to'g'rimi? Endi yana kamaygan yo'q-ku. Nima uchun o'sha nimaga narkotikaga olib boradigan o'shalarni insonni izdan chiqaradigan dorilarga qattiqroq turmaymiz? Nima uchun?
Ben şimdi itibar verelim. Onu aldığını olmasak yalnız, aldığını olmasak yalnız. O psikologa obarasız mı? Narkologa obarasız mı? Onu kemiktirip bulmayı değil de yıkıp hep git oradan. Ben şunlara itibar verişliğiniz lazım. Rahmat Rıstan Panike fikirleriniz için. Olumaki flosa ve fikirlerini olamız. Tavakeleke merhamet. Efir vaxtlarımız uz payanıge yetti. Aizler. Şimdi ben bu mavzunu Rusya'da, Ukrayna'da, Koreya'da işlep yaşayıp kegen de insan sıfatı da etmişim ben. Hudaya şükür kılıyorduk. Uyalarda kurgan narsalarımızdan göre bizi Uzbekistan'ımızda en çok halat yaş. Hudaya şükür. Bu aşırışmaz. Aşırışmaz. Bu kurup kegenimden kegen yapıyorum ben. Bu hudaya şükür kılıyorduk. Topağımız doğru aytingiz. Aslida farzandlarimiz biz qil deganni aslo qilishmaydi, faqat yana bizdan ko'rganlarnigina takrorlashadi. Shunday ekan, biz farzandlarimizga shunchaki ko'zgu bo'laylik, to'g'rimi Bobur xo'ja? Juda ham to'g'ri aytingiz. Aziz yurtdoshlar, ayni shu fursatlarda bizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Isagimiz vayronkorlik emas, bunyodkorlik, jaholat emas, ma'rifat, xastalik emas, salomatlik umringizga bezak bo'lsin deymiz. Va men yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim, mana shu efir soatlardan foydalanib, giyohvandlikka qarshi kurashayotgan o'z kasbining fidoilariga chuqur ta'zim bildiramiz. Zahmatli kasbingizda hech qachon tolmanglar deymiz. Bu gap shu ta'kidlab o'tsa edi. Keyingi diydor qadar xayrlashamiz. Salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.